O'zbekistonning meditsinasına, осындай dәрігерлеріне көп рахметімді айтамын. Қазақстаннан Тараз қаласынан келгенмін, интернеттен көріп, Ташкент Лор клиникасына келіп, мен құлағымдың ішінде барабан тесілген, және мұрнымның ішінде еттері өсіп, тыныс алу маған қиын болатын. Енді операция жақсы жасалды, өте жеңіл болды, ешқандай қиындық болған жоқ. Докторларға рахмет. Бір мезгілде 1,5 сағаттың ішінде құлағыма да, мұрныма да екеуіне де бірдей операция жасады. 3 айдан кейін тағы келіп тексертіп отырмын. Нәтижесі керемет, результаты. Көп сіздерге рахмет. Bitta etapda burun to'siqni to'g'irlash va chap tomonlama endoskopik temporoplastika qilganmiz. Burun to'siqlar qiyshuv bo'lgan, to'g'irlaganmiz, chanoqlarni kichraytirganmiz. Ko'rishlar mumkin, burun to'siqi juda ham ideal holat to'g'ri turibdi. Mana tomog'igacha kiryapmiz bemalol. Va ikkinchi tarafini ko'rishlar mumkin. Ideal holatda mana parda butini tiklaganmiz, endoskopik temporoplastika. Ko'rishlar mumkin, defekt yopilgan, qon tomiri o'sib, ideal holatda turibdi. Nafas olish qanaqa? Demoqli burundan. Yaxshi kerak. Zo'rmi? Zo'r. Eshitishchi? Zo'r eshitdim. Mashalloh. Tabriklaymiz aka, juda ham yaxshi. Burun ham zo'r, quloq ham zo'r bo'libdi. O'zi ehtiyot qilib yuring. Maza qilib nafas oling, maza qilib eshitib yuring, xo'pmi? Sizda va yaqinlaringizda quloq tomon burun sohasi shikoyatingiz bo'lsa, quyida raqamga telefon qilib, qabulimga yozishingiz mumkin. Salomat bo'ling.